Amfiorani shampuni qaro sedanani ekstrakti bor tarkibida. Bitta akamiz keldida, mana shu shampunga boshimni yuvgandim, to'kilishi to'xtadi, kepaklari ketdi dedi. Shu gapiga men 100% ishondim. Ishonaman shunaqa gaplarga, chunki men o'zim mana shu shampundan ishlatib ko'rdim. Juda ma'qul, juda ma'qul. Ko'pirishi dahshat bu shampunni, cho'tki ko'piradi. Sochni toza qiladi, sochni mayin qiladi. Hammasidan tashqari foydali xususiyati juda zo'r buni. Shuningdek, Amfiora brendi Eclair'da Amfiora lineykasini ko'p narsalar bor. Depilyatsiya kremlari, penkalari, skrablari, keyin kremlari bor. Yuzniki, qo'lniki, oyoqniki. Lalaku pampers ham bor.